Instagram yo'q, Instagramni o'zi tushunmasam man. 60 yoshli odam Instagram tushunmas. Men bazar obunachilarni xursand qilishda davom etadi. Biz mana заправка ga keldik. Tekinga заправка qilib beramiz obunachilarimizga. Savollaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Instagram ishlatasizmi, yo'qmi? MB Bazarga obuna bo'lganmisiz? Telegram. Ha, Instagramda MB Bazar, mana sizga ko'rsataman. Afsuski, obuna bo'lmagan ekanlar. Obuna bo'lib qo'yinglar, tekinga заправка qilib beramiz. Obunachilarimiz. Qayerdan? Moskva kolxoz. Moskva kolxoz? Ha. Mana Instagramda MB Bazarga obuna bo'lganmisiz? Yo'q, bo'lmagan. Bo'lganingizga gaz заправка tekinga qilib beryapman obunachilarimizga. Bu qo'ying, keyingi safar yana kelaman, xudo xohlasa. MB Bazar. Ha, MB Bazar. Bo'lgansiz, uni qo'l. Ko'nglim sezyapti-da, bo'lganlar u. Qo'lga tushding-da. Mana. Aziz obunachilar. Obuna bo'lgan ekanlar. Endi men sizni gazingizni to'ldirib beraman. Gaz ham to'ldirib berdik. MB Bazar haqida fikrlaringiz, aka. MB Bazar zo'r, hamma obuna bo'linglar kanalga, boringlar ofisga. Ana avtonovlar bo'yicha zo'r lekin. Eng arzoni bizda. Eng arzoni. Salomat bo'ling, rahmat. Ishlaringizga omad.